Aziz tomoshabinlar, salom Moskvadan. Hozir biz o'zimizning milliy shirinliklardan biri chegaldakni qanday qilishni sizlarga o'rgatmoqchiman. Unga yarim kilo un, bir pachka margarin eritib olamiz, yana bir pachka durosh, tuz, yarim litr sut va 200 gram shakar ketadi. Hozir sizlarga qanday tayyorlashni o'rgataman. Keyin eritilgan margarinni qo'yib olamiz. Bir qoshiq tuz solamiz. Shirinliklarda to'ylarga ham, mehmonchilikka borishda ham, uyda biron yig'ib ishlatsangizlar bo'ladi. Shirin taom. Mana xamirimiz tayyor, qatti ham emas, bo'shroq emas, o'rta holda qilamiz. Endi buni tindirib olib qo'yamiz. Tindirib bitinguncha shakarimizni 200 gram shakar shakarga 400 gram suv quyamiz va buni sirop tayyorlaymiz. Xamirimiz tinguncha buni sirop tayyorlab olamiz. Xamirimizdan tindi. Shuni buni zovola qilamiz. Unga bir muncha un, qovurib olish uchun 1 litr yog' va bundaqa sushi qiladigan hamma magazinda sotiladi. Mana shundaqa istifoda qilamiz. Yana bunda 4 zavola qilib olamiz. Zavolasini uncha qattiq qilmaymiz. Mana bu shaklda qilamiz. Mana 4 zavola qilib. Endi buni mana bunda qilamiz. O'rtasidan bir solib. Qancha un ishlatsak ishlataveriz qo'rqmasdan. Bunda yaxshi chiqadi. Endi mana bu shaklda yura olamiz bir xil. Ikkinchi
Mana azizlar, hammasi bir xil shaklda kelib chiqdi. Endi buni qo'limiz bilan bir xil qilamiz. Hammasini birdaniga qilmasdan ikki zo'lani tayyorlab, yana ikki zo'lani orqasidan tayyorlab qo'ysangiz ham bo'ladi. Yo, tayyor bo'lguncha ular dam olib turadi. Bo'ldik. Endi mana buni qo'yamiz, suvni qo'yib, kamgina un sepamiz ustidan. Endi mana olib qatti bosib mana bu shaklda qilamiz. Chikovat bo'lish kerak. Nasir, mana bu shaklda. Mana azizlar, tayyorlab bo'ldik. Endi bu dam olguncha kastrolmi, qozonmi, nima xohlasangizlar, gazga qo'yib, 1 litr yog'ni qo'yib qizdiramiz. Shakarimizni ham sirop qilib olib qo'ydik, sovib turibdi. Mana azizlar, yog'imiz ham qizdi. Endi birinchi qaysi tarafdan qo'yib chiqqan bo'lsak, o'sha tarafdan olamizda laganga solib. Katta laganga solsangizlar bo'ladi, maydaga ham farqi yo'q deydisa. Birinchisini lekin kamroq solamiz. Mana azizlar, yog'imiz qizib, sal bir o'chirib turdimda nimani. Gazni sal sovusin dedim. Bitta qizganda solsak ichi xamir bo'lib qolishi mumkin. Mana tayyor bo'ldi. Yog'imiz ham endi solamiz. O'zi mana yog'ning tepasiga chiqadi. Gazni ham balandroq qo'yib pishiramiz. Agar past bo'lsa gazimiz nima ichi nima bo'lishi mumkin, xamir bo'lib qolishi mumkin. Yo yog'ni o'ziga tortib olishi mumkin. Shuning uchun baland olovda pishirib olamiz. Azizlar, og'darib turamiz. Bu tarafga qo'ysa, qidiraman desa bu tarafga yetkazamiz. Mana azizlar, chekaldagimiz ham qizardi. Endi buni suzib olamiz. Chuqurroq idishga suzib olamiz. Tomoshabinlar, buni suzib oldikda joyiga ikkinchi lagandagini soldik. Ungacha biz buni har bir porsga tayyorlagan siropimizni bir cho'mishdan yoki bir yarim cho'mishdan quyib chiqamiz. Yana bir porsdan aralashtirib tayyorlaguncha chegaldagimiz anaqa pishib tayyor bo'lib turadi. Mana azizlar, tayyor bo'ldi chegaldagimiz. Hammasini siroplab bo'ldik. Kamxarch, yana yoqimli bolachalarga ham bersangizlar bo'ladi. Mana aziz tomoshabinlar, mana katta laganga sop
mehmonchilikka borsa ham, yo mehmonlikka kattaga tortsak ham bo'ladi. Yana mayda tarelkada yaxshi chiqadi. Yana manda qoladigan qo'ysak bo'ladi. Qaysi holda sizlarga ma'qul bo'lsa, shunchasini tortasizlar, shunaqa qilib. Sizlarga yoqqan degan umiddaman. Marhamat, yoqimli ishlaring.